Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sizlar bilan yana O'zextreme kanali. Kanalimda ko'rib turganingizdan xursandman. Bugungi videorolikda PUBG da, ya'ni PUBG accountingizni noldan nastroyka qilishni o'rgatamiz. Choose title, nastroyka, knopkalar va boshqa narsalarni hammasini o'rgatib o'tib ketaman. Ha, aytgancha choose title va kontrolimni, o'zim kontrolimni pastga atchaniya qismiga tashlab qo'yaman. Hamda kommentariya qismida xohlasangiz Telegramga kirishingiz mumkin. Telegram kanalimizda ham kanaldagi o'sha kanalda joylab qo'yaman rus titlini hamda mana. Demak, do'stlar, birinchi bo'lib sizlarga tushunarli bo'lib olish uchun parkovga kiramiz, ya'ni turnovga kirib olsak sizlarga oson bo'ladi. Bu yerda noldan tushuntirib o'tib ketaman. Nima, qanaqa vazifada ishlaydi, shularni hammasini tushuntirib o'tib ketaman. Birinchi bo'lib shu yerda qurollar haqida ma'lumot berib o'tib ketay. Qurollarda qaysi qurollarni qo'yish kerak, qaysinga qaysi, shular haqida bir qator ma'lumot berib o'tib ketaman. Ya'ni aslanoy shu ko'pchilik skarel adashib o'tib berib ketadi, bilsangiz, agar hozir nimasini olib qo'yamiz. Ko'ryapsizlar, o'ynab ketadi, judayam o'ynab ketadi, shuning uchun bunga gulshitr qo'yib olishinglarni tavsiya qilaman. U darajada o'ynab ketmaydi uzoqqa bo'lganda. Demak, nastroykalarni bir qator tushuntirib o'tib ketaman. Nastroykaga birinchi kirib olasiz va aslanoy nastroykadan eng pastagini yoqsanglar, mana shu sizlarda bilishmasam o'chib turgan bo'lishi kerak. O'chib turganda mana bu yerda chiqib turgan yonboshlik deganlar yo'qolib qoladi, ya'ni pikaniya deb ataladi u narsa. Pikaniya yo'qolib qoladi. Mana shuni yoqib olish uchun albatta shuni oxiridagi aslanoy upravleniya, ingliz tilida qanday bilmadim, lekin aslanoy upravleniyaga o'tkazib eng pastidagini yoqib qo'yasiz. Mana shunda sizda ham mana bunaqa yonboshlik degan chiqib keladi. Keyin ko'pchilik nimani aytadi, presel nastroyka, preselni sizlardan nazar turadi, ya'ni bitta bosib qo'ysangiz presellar turaveradi. Shu narsani o'zingizni tezlashtirish uchun udержатga olib qo'yish, o'rtadagi holatga olib qo'yish kerak, qolganlari o'zi turaverish kerak. Va mana shu yerda bitta narsani oxiridan yoqqaningizdan keyin ikkinchidan mana bu narsani yoqib qo'ysangiz, ya'ni yonboshlaganingizda avtomatik preselni ochadi. Yonboshlasangiz avtomatik preselni ochadi. Mana bu najat sizlarga najat yoqilgan bo'ladi. Ya'ni buni bitta bosib qo'ysanglar, yonboshlab presellar turaveradi. Mana shuni o'tirishatga mana buni men o'tkazishdi hozir. Bunda bo'ladi. Mana shu narsalar ko'ryapsizlar do'stlar. Ya'ni yonboshla ochiladi. Endi ikkinchi navbatda qilib o'tadiganlar, ikkinchi manga olib o'tasizlar. Sizlarda mana shu o'chirilgan bo'ladi. Ya'ni ikkinchidan ikkinchisi. Mana kirganingizda, nalgini o'tganingizda mana shu tugmani bosganingizda o'chib bo'ladi. Mana shuni ham yoqib qo'yishlar tavsiya qilinadi. Bu ya'ni binolarda osh berayotganinglarda mana buni o'rniga mana buni o'tkazasiz. Mana shu narsa peshok deyiladi, sakrash. Ya'ni binolar nimalardan osh tushadi. Ko'pchilik buni nastroykasini keyin o'zingiz to'plab olasiz. Upravleniyalarda asosiysi shu va eng asosiysi TDMda kerak bo'ladigan narsalardan bittasi bu mana shu yerdagi narsalar. Mana shu narsalarni hammasini eng balatiga qo'yganingiz yaxshi. TDM sizga yordam beradi, ya'ni arena rejim o'ynayotganingizda juda ham tez va aniq harakatlaringizga yordam beradi. Pastdagi narsalar hammasi o'z holicha turgani yaxshi. Gidroskop xolasangiz presel ochganda xolasangiz yaqib olishingiz mumkin, ya'ni giroskop deb yozib qo'yilgan narsa. Giroskopni xohlaganingizcha yaqib olishingiz mumkin.
Keyin mana shu yerda asosiy narsalar tugaydi. Ko'pchilik shu narsalarni yaqib olsangiz, yana ham tezlashadi. Bu nomi bitta narsani ko'rsatib o'tib ketish esdan chiqib qoldi. Men bu narsa ko'pchilikda yoqib yurmanglar. Buni yoqib qo'ysanglar, men bu o'tiradiganda yotadigan paydo bo'ladi. Ya'ni o'tiradigan bosib tursanglar yotib oladi. Bu juda xalaqit beradi agar düşman bilan ochayotgan paytingizda o'tirib turadigan bo'lsanglar. Qatarga bosib olsanglar yotib oladi. Shuning uchun mana shu narsani o'chirib qo'yishingizlar deb so'raymiz. Mana bu abedesne pretsenya i leja deyapti. Ya'ni yotib olishda alohida mana bu yotib olish mana o'tirishga bog'lanib qoladi. Keyingi ikkinchi qiladigan ishimiz grafikada bo'ladi. Grafikada mana bu lobbida xohlaganingizlarga sozlab qo'ysanglar bo'ladi, chunki u lobby tashqarida bo'ladi. Lobby ya'ni tashqarida turgan holatingizda qanday ko'rinishi. Men lobbidagini eng oxirgisiga surib qo'yganman. Lobby oddiy lobby emas, unaqa hamma bitva, ya'ni jangga kirganingizda menda hozir 90 FPS ko'taradi. Sizlarda hozir klassikda, keyin agar 90 FPS ko'tarsa ham 60 da turadi. Men bu narsalar ham, men buni hozir yarkostlar ham 100% da turadi. Bu o'rtada turadi. Birinchi nima? Bu yerda mana ko'ryapsizlar do'stlar, agar bunaqa holatda ko'radigan bo'lsanglar, mana ko'ryapsizlar, kirsa yotib olgan bo'lsa juda qiyin ko'rish bo'ladi. Ya'ni kirsa yotib olgan bo'lsa mana bunaqa joylarga ko'rinmay qoladi bu rejimda ham. Mana bunaqa binolardan qarayib turganda ham juda qiyin bo'ladi ko'rish. Shuning uchun grafika bo'limiga o'tadigan bitvani eng balatiga planoyda turadi. Eng asosiysi mana shu planli rejimga olasizlar. Bu boshqa rejimlar bo'lmaydi. Çünkü o rejimlerde sizi tez oynayışı pasayıp etedir. Ve en pastagisini, ikincisini 90 FPS olsa 90, 60 olsa 60 ve en balatıya koyup koyas. Keyin sizlerle tavsiye etedigen anakalarım. İkinci, üçüncü ve törtüncü rejimde buladı. Törtüncü rejimde juda oson görürsünler Krisa'nı. Krisa juda oson görüldü Migalki'de. Hatta uzağda bulsayım. Juda oson ko'riladi. Keyin yarqisni 100% ga ko'tarishingiz kerak. Yarqisni 100% ko'tarsangiz, kartada ham yordam beradi. Mana shu narsalarni 100% ga ko'tarib bo'lganingizdan keyin mana ko'rasizlar, kristallar topish juda oson bu rejimda. Aniq qora kiyimda yo oq kiyimda bu yotib olgan bo'lsa, bemalol ko'rsa bo'ladi. Keyingisi eng men tavsiya qiladiganim mana shu ikki narsa. Nasheni deganiga olib qo'yishingizni tavsiya qilaman. Bunda eng chiroyli ko'rinadigani va eng yaxshi ko'rinadigani mana shu. Ikkinchidagi nasheniga olib qo'ysangiz shu yaxshi ko'riladi. Bu 2x Torix kerak emas. Zamonimni buni oxirga olib qo'ying. O'zimni holatimga. Bo'ldi. Do'stlar, shunday qilib bugungi video roligimiz sizga foydali bo'ldi degan umiddaman. O'zingizni ehtiyot qiling, ma'lumotlarni do'stlaringizga ham ulashishni unutmang. Xayr salomat bo'ling. Sizlar bilan yana UzExtreme kanali bo'ldi. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr.